ko'rganingizdek biz Surxondaryo bo'yicha O'zbekiston bo'ylab faqatgina eng yaxshi, barakali, sifatli, ishonchli, yaxshi mollarni ko'rsatamiz. Bizda yo'nalishimiz shu. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Barchangizga tinchlik, xotirjamlik, sihat, salomatlik tilaymiz. Do'stlar, biz yana sizlar uchun barakali Surxondaryo Hisori qo'zilarini, Hisor tog' qo'zilarini, Bobo tog' qir adirlarida tug'ilib, yana o'sha Hisor tog'larida qaytgan, ana bu yerda yana giyohlarni yeb kelgan, mana shunday tez o'suvchan, ko'rganingizdek, mana shunday bir sort, bir xil, mana shunday o'suvchan, 40 jonli sifatli qo'zilarimizni ko'rsatib o'tib ketamiz. Do'stlar, ko'ryapsizlar, sir emas, monopoliya emas. Bozordan sizlarga qo'zilarni holatini, farqlarini hammasini ko'rsatib beramiz. Narxlarini, necha kilo kelishlarini, necha oy ekanliklarini, holatlarini ko'rsatib beramiz va shu borada qo'ylarga ham urg'u berib ketyapmiz. Endi esa xulosa esa o'zlaringizdan. Men o'zim emas, odamlarni o'zini og'zidan eshitganim, Asror aka kanalingizdan chiqadigan qo'ylardan yana yo'qmi? Bozor qimmatlik qilyapti. Baribir kanalingiz arzonligiga ishonch hosil qilyapmiz degan gaplarni odamlarni o'zlarini og'zidan eshityapman. Do'stlar, ko'rganingizdek, qo'zi chiqarmay qo'ygandik. Mana yana qo'zilarimizni tushirganlarimizdan yana chiqarishni boshladik. Demak, o'zimizga ham qo'zi topish muammo qiyin bo'lyapti, chunki so'rovchilar ko'p. Men o'zim ham bolalardan kerak bo'lsa iltimos qilyapmanki, "O'y yigitlar, o'sha viloyatlikdagilarga ta'minlab beraveraylik. O'zimiznikilar shu yerdan ham 4 ta 5 ta oladiganlar bozordan oladi. Viloyatliklarga ko'proq qilib beraylik, yana ham kengroq tarqataylik" deb iltimos ham qilyapman, kerak bo'lsa, o'rni kerak bo'ladigan bo'lsa. Mana shunday qo'zilarimizni yana chiqarishni boshladik. Yana shu joydan, yana Shuhratbek ukamizni o'zidan mana shunday bayavoy, yirik, ko'rganingizdek har taraflama sifatli qo'zilarimiz. Shuhratjon, salomat bo'ling. Assalomu alaykum, zo'rmisiz? Rahmat, gapimizni yerga qoldirmasdan yana mana shunday yaxshilarni, misol uchun, mana shu meni chaqirib, mana shu odamlarga tavsiya qilyapsiz. Aka, qo'ldan kelganicha. Yaxshi, yashang. Otangizga rahmat. Qani, bu yerda nechta bor endi? Bir ma'lum. Shuni sekin aylantiring oldilarini. Bu yerda aka 100 dona. 100 dona. Mana do'stlar, mana 100 dona. Ko'rganingizdek, bir pachka, bir qolip. Shunday. Mana holatlarini aylantirib, o'rgiltirib, har taraflama bir ushlab ko'rsatamiz, ha. Qo'zilarimiz ko'rganingizdek, baribir o'zimizning qo'zilarimiz. Bozorga kelib ko'rib yurganlar, ha? Bitta buni ustida kelib ko'ringizlar. Voy, bozorda odamlar qo'lda pul ko'tarib yuribdi. Qo'y olaman, qo'zi olaman deb. Menda shu oldin ham chiqishgan shu odamlar, bozordan olamiz. Aka, bozorda unaqa narsa topolmaysiz deganimizda ham, ha bir ko'raylik deb. O'sha yerdan ko'rsatavering, kelyapman, Shuhratjon. Lekin shu qo'llarda pul bilan ko'pchilik qaytib ketdi. Mana. Ana yonlari bilan ko'rsating-da menga qo'zilarni. Ana shunday. Vo, mana qo'zimizda katta kichiklaklari. Mana. Ko'ryapsiz, joyimiz ham notekis turadi aka. Joyini tekis ko'ryapman. Mayli. Imkon boricha mana sal buyoqqa hayding, tekisroqqa chiqaversa. Tekisroq hayding. Qo'zlarimiz dadil. Bular necha oylik? Aka 4 oydan 5 oygacha. 4 oydan 5 oyga o'tgan qo'zilarimiz. Dadil, mana. Mana. Qo'yni sifatini pul bersin aka. Yana ustlari chang, rasvo, endi dalada yuribdi. Ko'rganingizdek, shunday holatdagi muhimi o'sha o'suvchan sifatli qo'zilarimiz. Yashang. Shunday. Baraka toping. Mana. Qani, xo'p. Bularga endi nech bilan baho qo'yamiz? Aka, bularga qochirmaymiz. O'sha gapimiz meni gapimga dalil bilan bo'lsin, bozorda yo'q narx qo'yib bitta qilib 100 tani olaman deganga narx qo'ying. Bo'ldi, 3600 mingdan bersin, beraman. 3600 mingdan, ha? 3600 mingdan bo'lsa bitta joyda unga beraman aka. Yashang. Mana kelib ko'raveringizlar, aylanib, o'rgilib, hamma joyda ko'raveringizlar. Lekin udar narx bo'ldi, juda chiroyli narx bo'ldi. Men bir xat qilib ustidan o'tib so'ralmaydigan narxda qo'yildi. Ishoning, qo'zilar 3 million 600 ming so'mdan mana shunday qo'zilarni mana kelib har qanday bozorda, har qayerda bozordan menimcha qiyin masala, akalar. Bu nima emas, real gap bu. Odamlarni o'zini ko'rib turgan, baholab turgan gaplari. Mana. Do'stlar, juda yaxshi bo'ldi. Aloqaga chiqasizlar. Ko'ryapsizlarki, bugun 100 so'mlik narsa ertaga 120 so'm, indin 140 so'm va 150 so'm. Mana shunaqa qilib narxlar bozor o'zgaruvchan bo'lib qolyapti. Mana shunday.
Biz esa imkon qadar sizlarga yaxshilarini, sifatlarini, ishonchlilarini, barakalilarini ko'rsatib beryapmiz. Ushlab ko'rsatavering, 3, 4, 5 tasini tars oyda boshi oxiri ekan-a bular. Shunday aka, bu yerda bunda o'zi bir-biridan farq qiladigan Ha, qo'z yo'q aka. biroz farqi bor ekanda, oyda boshi Shunday. va oxiridan biroz farq bo'raverar ekan. Shunday Mana aka. shuni ot qo'yib, bir ikkitasini ushlab ko'rsatavering. Farqi yo'q. Shunday bir ot qo'yib, ushlaganda ko'zini misol uchun mana katta, kichikliklari, holatlari shunday ko'rinib boraveradi-da. Mana. Keling, yordam bering, bittasini ushlang. Nariroqqa chiqing, notekis. Tekis joyga chiqing. Ana shu yerga mana. Do'stlar, ana shunday qo'zilimizda katta, kichiklik holatlari. Mana. O'zlarimiz ko'rganingizdek chayir, baquvvat, mana shunday tog' sharoitida yurgan, o'suvchan. Ular endi sal yengilroq sharoitga tushgandan keyin ko'rasizki, yana ham o'sha paylariga nagruzka tushmaganini hisobiga ham qo'zilar yana o'suvchanligi oshib boraveradi. Shunday. O'sha onadan ajraganiga bo'lgan ancha bo'lgan Ancha ularga. bo'ldi aka. Ha, u Obar bemalol yemga tiqam nima qilsa qilaversin aka. ana shunday. Yashang. O'zi. Bo'ladi. Hammasi bir-biridan yaxshi, muhimi baraka topadi. Haydi, bu yerda yuruvini shunday ko'rsatamiz. Bo'ladi. Qisqa va lo'nda bo'ldi videolarimiz ham. Mana ishqibozlari o'z aloqaga chiqib, gazini bosaverasizlar. Shunday. Ko'rganingizdek, bozordagi taqqoslaydigan endi ular olmaydi, mayli. Shunday bo'lsa ham aytib ketay. Oyog'i qiyshiq, akarachka, qoni yaqinligi bor. Misol uchun asatga, pasatga bo'lib qolmagan, mana shunaqa o'sha nima deydi? Ko'zini oldilarini, sifatlarini, ko'z munchoqlarini bizlar ko'rsatamiz. Ana shunday. Faqat niyat layklarni bosasizlar do'stlar. Sizlarga ham biz mana shunday Shuhratbek ushlaganday polvon qo'zilar sizlarning ham qo'ralaringizda bo'lishini biz so'rab qolamiz. Layklarni ayamaysizlar do'stlar. Mana shunday xizmatimizni qani nechi bahoga baholaysizlar. Mana shunday. Biz bir-birimizga poddershka qilishimiz kerak do'stlar. Ana shu sohada bir misol uchun har qanday sohada bir-birimizni oyog'imizdan chalganimiz uchun nima deydi? Berolmaydi, ko'rolmaydi deydi. Nima degan maqol bor? Shunday. O'zgarsang ko'rolmaydi, lekin berolmaydi. Nima deydi? Ana shunday. Ana shunday bo'lgani Bo'lsang ko'rolmaydi, bo'lmasang berolmaydi. O'shani uchun ham misol uchun oddiy mana shu chorva sohasida ham go'sht narxlarining oshib ketishi yoki yana oddiy mana shu ham bir sabab bo'la oladi-da mana shunaqaga. Shuning uchun bir-birimizni poddershka qilaylik. Biz videolarni qo'yamiz, joyi keladi, mening videolarimiz 100 minglab prosmotr bo'ladi, 100 minglab prosmotr bo'ladi, lekin qarasangiz 2000 ta layk bo'ladi. Uni odam soniga qarab chiqsangiz, nechta odamdan bittasi layk bosgan bo'ladi. Bu degani o'sha sizlarning qiladigan ishlaringizga o'sha layk bosganingiz men o'sha nima deydi? Qo'llab-quvvatlayman, yaxshi degan narsani. Ko'rganingizdek, biz Surxondaryo bo'yicha, O'zbekiston bo'ylab faqatgina eng yaxshi, barakali, sifatli, ishonchli, yaxshi mollarni ko'rsatamiz. Bizning yo'nalishimiz shu. Yo'nalishimiz. Uncha-muncha narsani chaqirishganda do'stlar chiqarmaymiz. Faqatgina zo'rlarini chiqaraman. Yana shunday. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Hammaga nasib qilsin.